Yo'q, men so'rab. Bir Теодолит. L I. Niye o? Ne o'tolmadi? Chunki o'sha boshlamasdan kirganman bu yerga. Kirib. Nechi kodini o'tolmadi. Qani yozasa. N X R. Mana. Login. Login so'raydi. Ro'yxatga kirishlar bo'lsa, Окей. Register deb turib parol. Va mana men kirdim do'stlar. Anarxiyadan necha ming to'plagan ko'rsa, yana bir marta bir narsani aytishim kerak. Mani do'stim kechgacha serverda Anarxiya 2da serverda o'ynaydi. Kech Anarxiya 2da yomon zo'r bo'ldi. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Yana men full olmos bo'ldim. Maqsadimga yetdim do'stlar. Hech qanaqa izumrudlar bilan kiringlar va mani topinglar. Bu kim bo'ldi? Zarar qildi. Hozir biz ahga boramiz. Qanaqa ahga? Mayli. Pul topamiz. Tekst. Ahga deb. Ах. Imperator ekan. Teleportatsiya. Ana bo'ldi. Uy, temirasida hali bratlar bor ekan. Ko'ryapsizlarmi yerdan do'stlar? Tushmay parkur qilaman men. Itar hisob emas. Bu. Mana shaxta. Oy dod. Mana shu yerda bitta brat turishi kerak. O'zi. Majida yetti kiraman degan. Chiqishga Aziko degan bittasi bor edi. Tekst. Bittasigacha mendan yordam so'radi. Endi kirgan ekan artefakt yangi olgan ekan. Пробел удалить. Artefakt nimadirlar. Dedi xullas endi yangi kirgan ekan u bola. Artecraft serverini yangi odam ekan. Haftani qo'ymayapman-da, barakat. Hozir ularni oltinga aylantirib berishim kerak. Mana bunga e'tibor beringlar. Bu blokni tashlaveramiz. Men nezarit izlayman degandim, nezarit chiqmadi. Bittasi Aziko degani bittasi o'ziga mendan kirdida narsa so'radi, men bermadim. Men bitta olmos kirkada yugurib bosdi. Olmos kirka dedim bu. Ey brat, ey! O'sha brat yana yuribdimi? Hozir o'sha bratdan Brat. Minute. May hide yourself.